Kep qoling beshikka, mana kep qoling. Asl tutdan qilingan beshik. Ey, 70 kuningizga yetadigan beshik. Qani, silim, beshik kerakmi silim? Qanaqasida? Beshiklaringiz qimmat ekan. Arzonroq beringiz. Yo'q. Bo'lmasa boshqasidan olaman. Ey, uzr silim. Beshikni narxi talashilmaydi. Kep qoling, olib qoling asl beshiklar. Kep qoling. Qo'chqorday o'g'il, suluv qizlar yotadigan beshik. Mana unisini ko'rsat. Asl tutdan yasalgan ajoyib beshiklar. Mana ko'ring. Keling, qadiyo. Asıl beşikler, kep qoling, olib qoling. Qo'chqorday o'g'illar yotadigan, suluv qizlar yotadigan asıl beşiklerden olib qoling. Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum. Laganlardan ko'ring, mana laganlar bor. Assalomu alaykum. Salomatmisizlar? Keling xizmat. Bu Qosimboy akaning do'koni shu tarafdamidi? Yo'q, yo'q, bu tarafda. Bu taraf. Bu mana bu tarafda yuring. Ha, tashakkur, tashakkur. Yur, tashakkur. Oling sizga shu. Savolni kelishtirib. Mana bu sir bir tanga. Mana xo'jayin, yozib chiqdim. Qosimboy aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kiringlar. Mana sizga aytgan jiyanim o'zini olib kelaverdim. Qani o'tiringlar. Sizga aytganimdek, shu jiyanim uylanayotganda to'ychilik buyog'i. Yaxshi, qancha oqcha kerak? Ama kim biladilar? Keragini aytinglar, vaqtim tig'iz. 900 so'm bo'lsa, men ham buqamni sotsam yetib qolar. 900? Aha. 900 kichkina pul emas. Necha oyda berasizlar? Xudo solihga quvvat bersa, 1-1.5 yilda beradi. Hozirgi kunda qarz berib, izidan yugurib yurishga to'g'ri kelyapti. Men 900 so'mga 100 so'm qo'shib, 1000 so'mga veksel olaman. Shuning uchun hovli va hovlidagi hamma narsani xatlab notarisdan garov qilib berasizlar. Surugidan bir kun o'tsa, hovli joy meniki bo'ladi. Agar shu shartlarga xo'p desalaringiz, oqcha beraman. Bo'lmasa yo'q. Boy aka, ijarasini ozroq kamaytirsangiz, keyin haligi surugini sal cho'zsangiz, toki to'lamoqqa oson bo'lsin. O'zingiz bilasiz, zamon yomon bo'lib ketgan. Bu vaqtda birovning haqidan hech kim qo'rqmaydi. Shuning uchun mening odatim shu. Ijarasini ham kamaytira olmayman, surugi ham bir yillikcha qoladi. Har nima bo'lsa ham sal jo'nroq qiling. Solihga jabr bo'lmasin deyman-da. Men bir gapiraman.
aylantirib o'tirishga tobim yo'q. Bo'lsa xo'p deng, bo'lmasa boshqasini toping. Ha, mayli. Siz nima desangiz shu. Men nima ham derdim? Biz rozimiz, rozimiz. Veksolga barmoq bosishni bilasizmi? Ha, boyaqa bilaman. Juda yaxshi. Hovlining necha sarjinligi ma'lum? O'lchab ko'rmagan ekanman. Ilgari bunaqa ishlar bilan shug'ullanmaganman. Hovli anchagina katta. Ota-onamizdan qolgan. Bilasiz, bir paytlar otamiz ancha badavlat odam bo'lgan. Jiyanimning uyi otamizdan meros. Unda avval tanobchilarni chaqirib hovlini o'lchatish kerak. Keyin o'shanga qarab hal qilamiz. Tanobchilar? Ularni haqqini ham men to'laymanmi? Oğlum, har qalay men to'lamasam kerak. Qarz menga kerakmi yoki sizga? Menga. Unda siz to'laysiz. Notarius haqqi ham sizning yelkangizda. Agar ayni paytda to'lay olmasangiz, beriladigan qarzga qo'shib qo'yaman. Xo'p. Tayyor. Tashakkur sizga, boy ota. Rahmat. Minnatdorman. Minnatdorman. Tashakkur. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmaymiz. Omon bo'ling. Sog' bo'ling. Bor bo'ling. Oh,
Sonuq? Ho, shu yerdamisan? Ha. Uylanayotgan emishsan? Ha, shunday bo'lib qoldi. Tabriklayman. Rahmat. Mana bu senga yoqadimi? Ha, yoqadi. Seni eshitib yurganingni bilaman. Olib ketganingni ham. Kelinga ko'rsatib keldingmi? Ha. Unda bu truppamizdan sizlarga sovg'a. A? Axir bu biz yangisini oldik. Baxtli bo'l. Boring. O'sha teatringizdagi Julietta'ni ko'rin ushlang. Julietta Romeo'ni sevadi. Menga yo'l bo'lsin. O'zi sizga shunday dedimi? Yo'q. Rejissorning truppadagilarga aytayotganini eshitdim. Romeo bilan Julietta bir-birini yaxshi ko'rishar ekan. Keyin bir-biriga erisha olmagach, o'zlarini o'ldirishar ekan. Voy. Ular o'lib ketishganmi? Yaqinda ular haqida bizda spektakl qo'yishdi. Uyimga Faiz baxt kirdi. Xudoyimga ming qatla shukrlar qilaman. Sen uyimning malikasisan. Siz esa podshosiz. Bu uy, siz aytganday, bizning baxt saroyimiz. Ha, bu uy endi bizning saroyimiz, baxtimiz saroyi. Bolalarimiz o'sib ulg'ayadigan saroy. Izn bersangiz, shohim, saroyimizni o'zim bilganday bezatsam. Ixtiyor o'zlarida, malikam. Bu uy endi sizning ham saroyingiz. Tabingizga qarab, o'zingizday go'zal qilib bezating. Hammasi yaxshi o'tdi. Kam ko'z bo'lmadi. Akamning uyiga Fayz kirib,
bir qop semirdim. Tanish, notanish odamlar savob ish qildingiz deb duo qilishdi. Bir yilcha kelin bilan soliq baxtiyor yashashdi. Ular bir-birini qo'yarga joy topolmasdi. Haqiqiy Tohir Zuhra edi. Ko'nglim to'lmayapti. Ishontira olmayapsizlar. Hammasi soxta. Ana, bu yoqqa kel. Tasavvur qil. Da? To'ydan keyingi kelinchak rolini o'ynayapsan. Просто я не поняла. Sodda, ojiza, ota-ona orzusi havasiga qurbon bo'lgan kelinchaksan. Хорошо. Tushunyapsanmi? Qani, yana boshdan boshlanglar. Ну ты что? Мне помоги. Заново? Сначала. Ана, көрдіңіз ба? Ана, шу ахыргі сахна кеч чықмайды. Немадыр кеч чықмайды. Пьесаны шер білен якуллаш мүмкін ба? Агар пьеса рухыды болса, албатта мүмкін. Шу мавзуге мас шер барды. Оқып көрасыз ма? Кан, бір көрігік чим. Хазар. Хош. Mana, qarang, mana. Qildi bu vaqtda bizda jamlon to'y. Oqchasi yo'q niyatda, hayron to'y. Bir-biridan oshurdilar to'yni. Toptiramnaq, g'ayratila boyon to'y. Nima deysiz? Eb barakalla. Men izlayotgan yakun xuddi shu edi. Yaraydimi? Juda ham ma'qulda. Bilasizmi? Men buni epilog sifatida kiritaman. Juda yaxshi. Juda ham ajoyib bo'lgan. Rahmat sizga. Xursandman. Xursandman. Qani o'tiring. Bilasizmi? Men bu pyesa bilan vodiyni bir aylanib kelsammi degandim. Ilohim. Niyatingizga yeting. Keldingiz mi? Qozi nega chaqiribdi? Qarz masalasida. Boshimda shu kunlar ham bor ekan. Qanday kunlar? Meni qo'rqitmang. Qo'lingizdagi qanaqa qog'oz? Hey, so'rab nima qilasan? Juft halolingiz bo'lib men so'ramasam kim so'raydi? Ahvolingizni ko'rib yuragim orqaga tortib ketyapti. Nima gap o'zi? To'ydagi qarzimning va'dasidan 10 kun o'tib ketibdi. Juma kuni kech tushguncha pullarni topib bermasam, boy bilan ming boshi kelib hovlimni, mollarimni o'ziga o'tkazar emish. Nima? O'tkazar emish? Voy, sho'rim. Sho'rimiz qurdi. 3 kunda buncha pulni topolmayman-ku. Endi hammasidan ayrilib ko'chaga haydalishimiz aniq. Saroyimizga o'tishdi Rahima. Amakingiz, otamdan so'rab ko'rmadingizmi? Ular yordam berisha olmaydimi? Ular nima ham deyishardi? Uylangan sen, aravangni o'zing tort deyishdi. Bizda ham bola chaqa bor. O'zimiz zo'rg'a kun ko'ryapmiz deyishdi. Axir ular-ku eldan kam to'y qilmaylik deb sizni qarzga botirgan. Eh.
Niyet kılgen hem, arzu kılgen hem ular. Lekin karz olgan, toy kılgen men. Soramagan adamım kalmadı. Endi najot yok. Uydan ayrıldık Rahima. Ayrıldık. Bir yıl o'tgach. Ortiqcha orzu havasining. Rasm rusumning. Qanday mudhish jinoyatga olib kelganligini hammamiz ko'rdik. Solih uyini saqlab qolish uchun qarz so'rab bormagan odami qolmadi. Birov kambag'alga qarz berarmidi? Bersa ham uy-joyni garovga qo'ydirib beradi. Uy-joy esa allaqachon Qosimboyda garovda turgandi. Uch kun izlab qarz topolmadi. Aksincha qarz olmoqchi bo'lgan odamlardan tanbehlar, mazahlar, masxaralar eshitdi. Solihning uyini boyga xatlab berishdan boshqa iloji qolmagan. Bas o'tiray. O'tiring. Baraka top bolam. Yasha bolam. Chamanda bulbuli sho'rida durman, oshiyonim yo'q. Misoli cho'g'dek, payg'onalarda ham makonim yo'q. Vafolig yor deb chiqdi, jasadda balki jonim yo'q. Azizimdan judo bo'ldim, boshimda soyabonim yo'q. Hama obod bo'ldi. Bo'lmadim obod dastingdan. Kimin har qayga borsam dod etarman dod dastingdan.
Endi yig'la. Yig'layver. Biz bor budimizdan ayrildik. Bizni baxt saroyimizdan mahrum qilishdi. Biz ko'chada qoldik. Orzu havasning rasm rusumning qanday mutxish jinoyatga olib kelganligini hammamiz ko'rdik. Solih uyini saqlab qolish uchun qarz so'rab bormagan odami qolmadi. Birov kambag'alga qarz berarmidi? Bersa ham uy joyini garovga qo'ydirib beradi. Uy joy esa allaqachon Qosimboyda garovda turgandi. 3 kun izlab qarz topa olmadi. Aksincha qarz olmoqchi bo'lgan odamlardan tanbehlar, mazahlar, masxaralar eshitdi. Solihning uyini boyga xatlab berishdan boshqa iloji qolmagandi. O'zi tor uyda zo'rg'a kun ko'rayotgan Abdurahim uni qabul qila olmasdi. Fayziboyning esa ikki o'g'li bir uyda talashib yashashayotgandi. Ular baxt saroylaridan mahrum bo'lishgandi. Ах, Господи, Бог. Ах, Господи, Бог. Ах, Господи, Бог.